Salom obunachilar, bugun biz Articraft Anarxiyada kuchayishga harakat qilamiz. Albatta men bitta o'zim emasman. Ya'ni men ikkita Spider-Man jamoasi. Yana qizig'i nikam meniki Sudo jam bo'lsa, buniki Sudo 002, ikkalasi ham meni akkauntim. O'zimni shaxsiy akkauntim, har doim ishlatadigan akkauntim bor edi. U ayrim sabablarga ko'ra, ya'ni qahramon edi. Jim tur, ayrim sabablarga ko'ra u akkauntda o'ynolmaysiz. Men unda kuchayib qo'ydim. Bo'ldi, birinchi bo'lib BDV yozib, donat case'ni olamiz. Hani birinchi bo'lib o'zingizdan bo'lsin bittasini tanlang. Manmi? Bos. Ha? Och bo'lganman-ku. Yo'q, unda o'zim eganman. Tan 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 tan, qaysi biri tanlasam ekan masalan? Ana. To'xta, to'xta. Ye. Chichib yubordim. Klip berdi. Nima berdi? Mana. Ye. Ha, buni endirishim chunki, ey, ender chestga solgan yaxshiroq. Oho. Do'stlar, vijillagan agar ovozlar bo'lsa xafa bo'lmaysizlar. Ey, 7 ta sandiq topdim. Solib qo'yish. Sudo. Sudo. Nima? Do'stlar, xafa bo'lmaysizlar. Men oldin ham ozgina o'ylaganmidim. Qarshi. Xullas, go kastilga. Ye, bu o'ynab qo'yibdi-yu emas. Odamlarda insof qolmayapti. Sal qiziqroq bo'lgan. Lekin men juda ham yoqtirmayman Articraft. Men bratkim. Brat kim bo'lsangiz ham videoga tushdingiz, rozi bo'ling. Undan ko'ra bori ketdik kastilga. Men vartmayin borib kelish kerak. Nimaga? Vartmayin. Okey. To'xta, rostdan ham kastilga borib kelamiz. Borasanmi yo'qmi kastilga? Davay. Go. Davay. Kesin. To'xta. O'zi spawn o'zi. To'xta. Balkim warp PvPga ham bitta aylanib borib ko'ramiz. Ketdi undan ko'ra. Kastilga ham mayli o'tdi. Qayerdasan? Ketdi. Tutdi. Meni-ku. O'sha yerda kutib turman. Cho'zilmasdan tezroq kel. Tutib yurmayapti. Qayerdasan? Men bu yerda kutmoqchi edim. Mani ulosang yaxshi bo'ladi, klip turmishga. Qiynalasan deb o'sdi. Farqi yo'q. Meni himoyam ostida yurasan. Keldingmi? Ketdim. Keldingmi? Qanisan? Ketolma, qanisan? Ye, sen bosib kirib ketdingmi mansiz? Qani, yo'qsan. Good. Ha, topdim seni. Men bu yerda kimdir? Ya, bu anchadan beri turibdi, yur, ketdik. Men bratga, qayerdan keldi? Sakrab. Urush brat. Ketdik, anitda borgan. Brat qo'yib yubor. Keyin qilib ketaylik, yo'lma yo'l. Tekinga narsani topdim. Ketdik, bitta yur. Lut qilishimiz kerak, bizga ko'proq izmurud kerak. Endi baza ham qurishimiz kerak. Olmos. Nezerachik. Voy, o'ldiryapti. Ha, chiqa, o'lib ketma. Hop. Hop deydi yana. Qanday qo'ylamayaptimi, pidaras? Bilal, lut qilgani ham qo'yishmaydi. Mana shunaqalarni o'zi qo'yayotgan bo'lsa bor edi. Hozir yonimda qo'lim oldi bo'lardi. Borib turib. 3-4 marta urardi. Qoch kill qilib oldik ikkita. Voy. Cholni baza qilib olib, keyin kastilga borgan yaxshiroq deb bilaman. Shuning uchun bu erta. Mana shunaqa yo'l. Men bratlar invertar to'lib qolgan bo'ldi-ku. Orqasidan men olib yuribman faqat. Men bu buldozer kirkasi borlar, menga podarka qo'yibdi. Invertar tosh bilan to'lib qolgan deb ular. Voy! Operatorlar hammasi shu yerda-yu. Ham nomardlar. Mana bu joyni esa shunchaki gapirmasa ham bo'ladi. Man shunchalik omadliman, bilmayman. To'g'risi, hayron qoldim bu bratga. От души rahmat. Ham brat nimadirlar beryapti menga. Qani? Oo. Kassaga go. Bu yerda esa men shunchaki RTPga borib uy qidirayotgan edim kanalga. Atmosferasi. 18. Atmosfera. Ey, kallasi. Yomg'ir mana. Avtomatik pishirish. Давай запись bor. Tashlab kirkalarimizni bizlar topsaydi. Mana bazamiz ham deyarli tayyor bo'ldi. Kartina yetilmaydi yoki qilib yuboriladi. E, ko'mir qo'yib qo'yaman bitta sandiqda pechkani ichiga. Man esa ketdim. To'xtab tur, to'xtab tur. Ovqat bermading. E, vertakka ololmadim man aytgancha. Sandiq ham kerak. Sandiq bo'ldi, olib kelaman hozir. E, man faqat buning bu batman, e, men buni olib kerak bo'ladi, suduq. San menga bundan ko'ra ovqat ber. Mani ham qornim och. E, uyga olib kelaymi? Batmanni rosa ko'p ovqatim bor mani. Bu yerda esa shunchaki serverdan o'tib oldi va biz Anarxiya 1 ga kirishga majbur bo'ldik. Lekin Anarxiya 2 da bazamiz turgan. Mayli, keyinchalik Anarxiya 2 ga o'tib olamiz. Bu yerda esa men sherigimni kutaverib zerikib ketib, mana shunaqa g'alati qiliqlarni qilishni boshladim. U esa qaysidir go'rda tiqilib qolgan ekan. Mayli, davom etamiz. Kastelga borganimizda esa bir Scrooge McDuckni ko'rib qoldi va uning yonida ikkita jiyanchasi bor edi. Ikkalasi ham qochib ketishga ulgurdi, lekin baribir men ta'zirini berib qo'ydim. Tushunmadim. Bu bola nimasini yo'qotib o'tdi? Bu yerda esa mana ham ikkitasi janjal qolgan ekan. Sherigim chekinishni aytdi. Mayli, men ham ovqatni to'ldirib olib, keyin hujumga o'tamiz yoki bizga problema kerak emasmi? Mayli, keta qolamiz bu yerdan. Lekin baribir janjalga aralashishga majbur bo'ldim, chunki men emas, sherigim aralashdi. Mayli, meni aybim yo'q bu yerda. Bir amallab qochishga ham ulgurdim, lekin mana ami jinni nima qilyapti bu yerda tushunmadim. Lut qilib yuribdi. Kim bu o'zi? Artefaktni fake variantimi? Nima qilyapsan bu yerda? Ey, bor ey. Am nezritchikka ko'tim qichib qolib urishga harakat qildim. Bal qo'limdan shasha ham kelmadi. Men tushunmadim, nega san urishmading? Nega o'lmading hali ham? Bu yoqdan tez surish kerak, janjallaring o'zlaringga buyursin. Luting ham, o'zing ham kerak emassan, sur bu yerda. Guruch magdagi bilan sheriklari ketyapti, to'g'ri, jiyanlari. Bu yoqda bo'lsa bitta but ko'timni ayirib ketishiga sal qoldi. Yaxshiyam ulgurdim spawnga borishga. Chonchalarni to'ldirib yana kastilga suramiz. Tushunmadim, san birinchi sherigim esa kerakmi? Hozir kaltaysan. Bu bola esa mendan nimagadir qochdi va men uni o'ldirishga harakat qildim. Va nihoyat o'sha vaziyat va men uni o'ldirdim. Aytsam ishonmaysiz, undan Netherite aslaha bilan imperator boltasi chiqdi. Spawnga surishga harakat qildim. Men uyga boruvdim, sherigim normalniy kuchayib qo'yibdi. Uyda sandiqda pechkalar bor ekan, lekin u bazamiz normalniy kichkina, lekin keyin yana sherigim ancha-muncha kuchayib qo'ygan, ya'ni warp mine'ga borib ancha-muncha kovlab kirkasini normalniy kuchaytirib olgan ekan. Men uni qaragandim, unda ham magnit, ham avto pishirish, buldozer 2 ham bor edi va yana netherite kuchaytirgichlargacha bor edi. Biz yana aslaha yasashimiz mumkin va sotishimiz ham. Shunaqa qilib kuchaytirib davom etdik. Tushunmadim. Bu bola menga taklarni hozir ta'zirini beraman. Bu chichqoq hali jemchuk otishni ham bilmas ekan. Sakrayaptim. Aql bola. Urdimizan. Mani bez branyasi kutib oluvdik. Voy. Jemchuk olamiz. Sen hozir qanaqa suzding? Oddiy suzdim. Suzayvermiding? Ha? Qayerda zo'r turdi. E, bili. Bu bola men bilan kelishmoqchi edi, lekin men kelishishga umuman xohlamadim va halliga gajidan berdim. Menga shift bilan o'tirib turayotibdi. Aytgancha bo'lsa, sizlarga bitta yomon, yomon bitta xabar aytib qo'ying. Masalan, bankomatlarga chiqasizlar-ku. Mayli, to'g'ri. Men faqat avtomatik pishirish hammasi. Gaz to'chini qo'chini. Tushmayapti sudu. Faqat avtomatik pishirib tushyapti. Magnit ham. Tolla ham lut qilganda. Magnit ham yo'q. Bu bolani quyili yurib, qo'yinim aynib ketdi. Bor edib ketib yubordim, bilet. Nima ham tushardi bundan, просто kilimin boshimga uraman, bilet. Ha, mana kil, mana kil. Oy. Manga sakrab. O'lib ketamiz. Uy, baba, to'xtatyapti o'zi. Asalchi, asalchi ishlamayapti. Scrooge. Yo'lda Scrooge ham kil qo'yardim. Mana obunachilar, eng qiziq joyi ham shu yerda bo'ldi. Men sразу qochib ketsam ham bo'lardi. O'zi 2 dona jonim bor. Anunga sakrab meni o'ldirib kil qilganimdan keyin shu nafsim o'lgur deb orqamdan itarib ketishdi. Jon to'ldirgan. Sen mana bilan yo'qotish iloji yo'q. Apple bor. Senga bitta berayim. Ha, ber, qattasan, qattasan. Keldim, keldim men. Bruni yana oxirigacha kiymaydimi? Shton kiysan, shton. Har doimgidek meniki qichigan, har doimgidek meni o'sha holat, o'laman, tirilaman, yana qaytib kastilga boraman. Ne bunaqa men tushunmayman, bilet. Nimasini ko'tini yoraman bu safar. Bu hali emas. Bag bo'lib qolganda. Nezraychik Tushib biratlar. ketdi, tushib ketdi. Chichqoq. Ketdi ham almashib ketdi. Almashchiqqa borib. Men voy qilichim tashlab oldim. Voy, Chichqoq. Men yuzdan tez-tez olaman. Mana shu joyda qaysidir qo'ti qichigan kelib sherigimni kuppa kunduz kuni urib ketyapti. O'zi luti ham yo'q, broni ham, qilich ham yo'q, yana urib ketishga nechi. Yana aylanib yuruvdi, ikkita nezraychik bemalol sekin atrofimizda aylanib yuribdi. Biz ham farqi yo'q, bemalol lut qilyapmiz. Farqi yo'q deb o'zi. O'zbekmiz biz, farqi yo'q bizga. Nima qilasan? U Ketdik. Tegma bunisiga, bunisini sindirib o'tirma, ketdik. Nega? Kelyapti menda. Tepesi tushib ketdi. Tepesi tushib ketdi. Chipish dedi. Odam shuni tushunadigan tilda gapir. Ketdik, mana buni o'ldiramiz. Brat. Qochmoq, shundan ko'ra mana bu bitta bot ochmoq. Bekorga qochmaydi nima? Bu bratni qochishini qaranglar. O'zi Spider-Man, man bu qochadi, bilet. Ketdik, orqaga qaytamiz. Oy, yordam ber, Akbar. Yordam ber. Yordam ber. Kelyapman, kelyapman. Mana dabbami? Qotyapti menda, bilet. Mayda ham qotyapti. O'ldirolma, o'ldirolma, qochyapti. Qochyapti, chiq, chiq, chiq. Oldiga chiqib olish kerak. Oldiga, bilas. Qotdi menda, bilet. Aql yetmayapti bunga. Shunaqa Qoch, qotyapti. qoch, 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 qoch. Sulu, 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 sulu. Menda ham qotyapti, serverdan bor. 11 jon. Asalchani ishlat. U bittasi ketdi. Mana nega Yo'q. urasan? Qochyapti. Uy, bittasi endi ko'rilyapti. O'ldir. Bo'la qol. Kelyapman. Uy, Bo'ldi, yaxshi. bo'ldi, man. Bo'ldi, qochdi. Keldi. Nimadir u bor deb qochyapti meni dabba. 3 9 jon. O'zi sakradi, ketdi. Tamom bo'lgan, bitta otardim, ketdi deb. U qilich otyapti. O'ldirdim. Yaxshi. Olmos bilan yemang, olmos bilan yemang. Yaxshi, ketdik. Olmos bilan yemang. Bu bratishga ham qaytib sakramaydigan bo'ldi mana. Yana bitta lut. Ha, yo'q, necha tushamiz. Otyapti, otyapti. Dur Akbar. Bo'la qol. Menda tugadi, bu sani hali ham bormi? Bor-de. Jangovar degan joy, mana bu bilasanmi, Akbar? Esingdami mana bu joy? Zindan Qaysi? chiqishdan, qal'adagi tarafda. Hop. Shu yerga tez kel, mana shu yerdaman. Manda menda pinim. Bo'ldi, man anaqaga sit, anaqaga Qo'rqitib bormayman. yubordi, ketdi. Spam. Ey, olmos chiq, olmos chiq. Ketma, ketma. Ketma. Pin bo'yotibdi. Olmos tur, brat. Sudo, yur. Bu moniku. Ketdim man. Internetimni to'g'irlab kelmasam pin bo'yotibdi. Va nihoyat internetni to'g'irlab qaytyapman Kastelga. Yana Yaxshilikka. Ertasi yo'q, tanladim. Lekin Kastel to'la cheater ekan. Oltin daraxt yo'q, o'lim sandig'i ochilgan paytda borish bo'ladi. Oltin daraxtga borishi Yo'q, u yoqqa demayapman. Oltin daraxt yoki kast, ana o'lim oltin daraxt va o'lim sandig'i ochilgan payt hamma yoqqa boradi, to'g'rimi? Biza Kastelga borib kelamiz. Ko'rdingmi? Faqat u qachon ochiladi? Xudo biladi. Har kuni bir. Shu yoqda ikkita almazchik ko'rib oldim va kelishib oldik. Besh haq bor deymi? Ha. Voy, olmasdan to'sib oldim. Tez tez. Akbar nezit kuchaytirgich yo'q. Nimaga yo'q? So'rovchani bosasanda, so'rovchani shuni undovchi bor-ku. Ha, kuchaytirgich. Voy, Qani, qatta, Akbar qatdan topsa bo'ladi. Qo'l bergin. Qani, Qaysi dabba qo'l ostida emas. qani, qani. Qo'shni yuribman bu yerda. Shu yerda ham endi rejimchikka qiyshiq otdim. Yana asalchi ham vaqt bilan ishlayotgan. Shu xullas bu balat meni ko'timni yorib o'ldirib qo'ydi. Yeba. Bu yana bitta shapkam bor ekan, qizi, uni ham sotib yuboraymi? Man nezit narsasi o'xshaydi. Bo'pti, davay. Nezrit aslahalarimni va boltani ham sotdim. Albatta imperator boltani. 10 millionga sotaman. Andozani sotib Akbar. Andoza sotib ol. Ketdi. Kubi andoza sotib ol. Andoza nezritkami? Ha. Aslahadan ham normalniy so'q. Man uni nezritga kuchaytirib sotsa bo'ladi. Menda как раз nezit bor. Kel bu yoqqa oldimga. Ko'p. Nezit kuchaytirgichlar ham ko'p. Запасной ikkita sandiqqa solib yorib ishlab boramiz. Nezit topib oldim. Uydamisan? Yo'q. Kerak Boraman. bo'lsa aslahani sotgan pulimga sotib olgan edim. Ichida 3 stak, 4 stak olmasa ham bor edi menimcha. Va yana kuchayib, kuchayib, juda ham ko'p kuchaygandan keyin baribir yana Kastelga bordik. O'zi planim faqat Kastel bo'lib qolgan. Video boshidan beri Kastelga borib o'lib ketayapman. Va yana do'stim ham o'ynayotgan ekan, uni bilib qoldim, sразу unga teleport qildim. Yana qilasiz. Sudo shapkarim qani. Yo, buni Qani? Nimalar qilishadi? Tepaga chiqing, tepaga. Tepa hammi bu? Ha, Kim ha. bilan qurding to'g'risini ayt, bitta o'zing Bizda ikkita qurolmasang qo'y kerak. tuxumi bor. Bitta o'zim qurdim. Serios. O'tamizmi? Ha, ha. O'tamiz anarxiya birga. Hozir. Endi pastga tushing. Hozir men mana bu yoqqa hozir hamma narsa olib kelib qo'yganman. Mana bu yoqdan ham ko'lyapman. Qarang, mana bu yoqdan. Mana bu yoqdan kovlab, bu yoqqa sabzi ferma qilmoqchiman. Просто buldozer bir joni ketmayapti, lekin bittadan sinib ketyapti. Yani joni ko'rinmayapti, lekin tez sinib qolyapti. Kimda? Lekin tekindan tekin oldim. Tekindan tekin. Tepa. Akep qo'yamiz demoling telefon. Qanaqa yigirma million ishlab oldim. Молодец. Bu haq bitta o'zing xalq qo'yibsan. Mana bitta qishloq bormidi deyman-da. Sudo qayerdasan? Ye, Yo'q, yo'q. Sudo, ne? Kerak emas narsalarni shu yoqqa tashlashda, u yoniq ketadi. Ey, to'xtang men. Короче, biz bundan ani o'qimoqchimiz. Qotirib qo'yilgan bor. O'shanga telefon. Birinchisi omadli bo'lmadi-yu, ikkinchisi zo'r omad. Endi bizga spamner bilan anaqa Tekindan tekin oldim deb o'ylaysizlar. Qanaqa qilib qolganini o'zing ol. Ma, mani senga padarka, ma. Ya olsangchi, oyoq kiyiming bormi? Sudo, Sudo, Sudo. Ha? Bu yoqqa keling, keling, keling. Kirkiz bor? Yo'q. Yo'q, yo'q ekan, oyoq kiyimini bering. Mana bu yoqqa qo'yasiz. Qo'ying mana bu yoqqa. Bu ekan. Qo'yinglar mana bu yoqqa. Qochsang. Region qo'yinglar. Chiqolmaysan. Endi sandiq qo'yganmisan bu yerga? Bu nima? Mana bu yoqqa sandiq qo'yganman. Hozir qo'shaman. Region qo'yganman. Sudo, o biz uchun joy qo'yibdi, faqat ochishga ruxsat bersangchi. TS hozir Sudo region borligiga maniki qo'yilmayapti. Men taxminan mana shu tilga qo'ysam. Hozir qo'shaman. Kirka kerak. Hop, Har doimgidek yana o'sha dasturga oldiradi. Faqat bu safar ketamiz. Tushib ketdik, bo'pti, ketdik. Ketdik. Qayerdasan o'zi? Ketdi. Kombat o'chibdimi? O'chibdi, o'chibdi. Sakrab chiqib. Sendan kutaman bunaqa narsa. Voy, sakrab yubordim. Ikkita Spider-Manlar kelyapti. Spider-Man, Spider-Man. Qaysi tarafda? Qoch, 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 qoch. Mani urma, qochganman emas. Qo'lni minus bola, qo'lni minus. Bo'ldi. Izumdan ol. Qoch, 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 tegma. Просто tegma, просто qoch. Mana bilan qo'rqamiz. Tegma bilaga. Ziraychi kelyapti, kelyapti, kelyapti. Kelyapti. Qoch, qoch, qoch. Bu yoqdan pastga tushib ketamiz. Tegib ketmasin. Tez bo'lib ketsin. Qo'ylayapti-da bu. Qoch. Men aytgan yo'ldan qoch. O'tdan qoch, qoch. Tupik ekan. Chiqib aytgan yo'l. F5 bilan. Qarab ol F5 bilan. Yo'q, hozircha yo'q. U indirtiyorum. Uy, qor tushdi. Muz. Uy. Qoqamizmi? Yo'q, tegma. Bolaga. Sizga problema kerak emas. Endi qoch, endi mana bu dabbi keldi, qoch. Qor bor, qor bor, qor bor. Qor bor. Chiqar, qoch endi, rozmana qoch endi, ko'tingni yo'q. Qoringlar. Men mana bu dabbini ursa bo'ladi, mana lut qo'yganman bu. Endi shemchik olamiz. Asosini ko'pligini bola. Aytolmadim, bular lut qilgan rostmi? Bular uyga boramiz shuncha narsa. Avval maqsadni ochamiz, Maqsadni mana shu o'likni keyin ochamiz. Hey. Ketdikmi? To'xta, qoch, qoch, qoch. Biror joyga o't. Chetroq ham yo'q edi. Uy, mabdikimizni qulatishibdi. O ketdi, bo'ldi, uyga suramiz. Mashina ochib ketamiz. Yo'q, ketdi, bo'ldi, yetadi, ketdi. Uy, yuzdan bor ekan. Aytdim-u, ketdi, bo'ldi, bu yoqqa kel. Tili o'zbek tili. O, kelyapti. Qarab tur, menga iltimos, sen birinchi menga. Yo'q, keyin qilasan bu ishlaringni, ketdik. O'zbek tiliga o'girib Ey, mana dabbi keldi, ket. Bu bolani ogohlantirganim, ko'tingni qisgin dedim. Yo, mana shuni qolaylik, ketamiz deydi. Mana o'lib ketdi, shuncha lut yo'qladik. Bo'ldi. Xullas, obunachilar, video shu joyda tugaydi. Hammaga xayr. Sog' bo'linglar. Keyingi videoni chiqishini xohlasanglar, like bosib obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar.